Dugoningni to'yida kelin dugona bo'lsang, nimalar bo'ladi? Makiyajim oqib ketyapti. San bugun uni ham salonchisi, makiyajchisi va xizmatkor cho'risi bo'lasan. Kuyov kelyapti. Hayajonlanyapman. Kuyovni o'ng tomonda turamanmi, chap tomonidami? Qatingga kelib tur, o'zi o'sha yerda turaverasan. Hech nimani bilmasang ham bir amallab kelinni olib yurishing kerak. Siz yaxshilab qarab turing, birinchi marta kelin bo'lishida hech nimani bilmaydi. Opa, men ham hech narsani bilmayman. Yaxshi tomoni, fotosessiyaga ketayotganda seni birinchilardan bo'lib oldiga o'tkazib ketishadi. Bizani kim olib ketadi? To'yi boshidan oxirigacha mana shu jin urgur kelin ko'ylagini sudrab yurasan. To'yxonada qornim og'rib qolsa, nima qilaman? Hali to'y payti chiqib ketgan bitta ham kelinni ko'rmadim. Demak, hamma bir xil ish qiladi. Kamiga kelinni hamma sandan so'raydi. Kelin qani? Qizim qani? Kelin, kuyov bir-biri bilan ovora. Mana bitta kuyovni o'rtoqlari kelin dugonalarini o'rash bilan ovora. Zebo, dugonam qani? Kelin yo'qolsa ham unchalik vohma qilishmaydi, lekin san yo'qolsang, hamma qidiradi. San bo'lsa to'yini o'rganib ketgansan. Zebo, qayerda yuribsan? To'yinaga bo'lajak chaqalog'inglar uchun kolyaska olishga keluvdim. Voy, shartmasida qimmat bo'lsa kerak. Yo'q, unaqa emas. Uni o'zim marketdan eng arzon narx kafolati bilan buyurtma qildim. Rostdan boshqa onlayn do'konlarga qaraganda ancha arzonroq. Eng maza joyi, to'yxonaga borganda dugoningni istalgan pulga 1 sotasan. Million bo'ladimi? E, o'zi bunga bu ham ko'p, lekin menga pul kerak, o'shaning uchun 5 million berasizlar. Ya ishing och, oching ishing. Qo'ying. Pul sochayotganda ko'zingga pulli shunaqa olovdek ko'rinadi. Qaniydi yotib olib hamma pulni terib olsam, eh. Eng qizig'i, hamma ovqatlayotganda san kulib turishing kerak ekan. Hamma o'ynayotganda endi turib o'ynayman desang, O'rtoq, ketma, bitta o'zim qo'rqaman. To'y tugadi, hamma baxtli, lekin san dugoningdan butun umrga ayrilding. Poq!